Ofis rahbarlarni stoliga qo'yib qo'ygani juda ham chiroyli Apple mahsulot iMaclarimiz bor. Rangiga baho beringlar. Матовый Apple bilan boshqacha chiqarib beryapti. Haqiqiy hissiyot sotadi. Undan tashqari bunimizni xarakteristikalarini sizlarga aytib o'tamiz. Akalar, масло deydi-yu. Salafanda klaviatura, мышка lar ham qo'shib beramiz. Xo'p, narx qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Xarakteristikalar: ekranlari 4K bo'ladi. Undan tashqari 1 terabayt joylari bor. Hech qanaqa protsessor bo'lmaydi. Shunda tokka tiqas ishlab keta oladi. Programmalar macOS bo'ladi. Kimga qiziqarli bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bularimizni narxi atigi 340 dollardan. Sonlari chegaralangan, sanoqli qolgan. Kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol Aktechga murojaat qila olasizlar. Lekin haqiqiy sifat.